1 800 000 so'mga Cobaltga nimalar qilib berdik? Orqasidan boshladim. Videoda oxirigacha ko'ring. Klientimizga juda ko'p bonuslar и chiroyli narsalar qilib berganmiz. Qaranglar. Cobalt Midnight o'zida bunaqa qora bo'lmaydi. Biz qora qilib berganmiz, yangi 2026 chiqadiganlar o'xshatib, akalar, mana qaranglar. Laminatni o'zida juda chiroyli qilib, chiqib ketmaydigan qilib, аккуратный qilib berganmiz. Videoda oxirigacha ko'ringlar, cho'zilishi mumkin. Qaranglar, qanaqangi chiroyli chiqqan, ancha muncha bonus qilib bergan. Shu 1 800 000 ichida bu ham kirib ketgan. Emblemalarni qoraytirib berganmiz. Qaranglar, qanaqangi серьезный holatga kelgan. Xo'p, undan tashqari orqa лобовой, orqa eshik, oldi eshigiga yaxshi тонировка larimizni urib berganmiz. Xo'p, plyonka 70 foizli. Xo'p, mashina абсолютно yangi, o'zimiz klientimiz, полный salonlarni laminatsiya qilib berganmiz, akalar. Сплошной dan бардачок lari, xullas, сплошной laminatsiya bo'lgan. Xo'p, козырёк lari bonus bo'lgan. Xo'p, bunisi ham почти bonuslaqa bo'lgan, qaranglar. Qanaqangi chiroyli chiqqan, akalar. Yoqqan bo'lsa kommentariyaga yoqdi deysizlar, puliga arzidimi yo'qmi yozib ketasizlar. 1 800 000 so'm ochiq oydin puliga qiziqqanlarga mana, akalar. Emblemalarni qoraytirganmiz, xullas, Cobalt Midnightni yana ham chiroyliroq holatga olib kelib berganmiz. 5-6 narsalar qilganmiz xolos. Скромный bo'lgan, qaranglar. Qanaqangi chiroyli chiqqan, qanaqangi bu поворотник sini ham qaranglar, qorasidan qo'yib yuborib ekandilar. Man mana shunaqa qilib chiroyli qilib laminat qilib o'xshatib chiroyli qilib berdim. Xo'p, undan tashqari, akalar, полный bronlarni qilib berganmiz mana shu yerlarda. Полный maytlargacha qilib berganmiz, чтобы ezganda kir bo'lmasligi uchun, akalar. Bu ham xudo xohlasa chiroyli o'sha 1 800 ichida. И undan tashqari, bismillah. Mana стойка si ham 1 800 ichida. Xullas, akalar, 1 800 000 so'mga shunaqa xizmatlar qilib berdi, akalar. Yaxshimi, yo'qmi, qimmatmi, arzonmi yozib ketasizlar. Mana shunaqa mashinalar ham bo'lsa, salonni olib chiqsanglar, kelsalar hamma ishini qilib beramiz, akalar. Tuning Center uzda, akalar. Bitta ishimizga baho berasizlar, qaranglar, qanaqangi chiqqan qo'l mehnatiga.